Qo'shni mashinani nimaga doim ko'chada qoldirasiz, a? Nevaralarim sho'x chizib ketsa, menga zarar bo'ladi. Uyingizga kiritib qo'ying. Xo'p, bo'ladi. Ha, faqat shuni darvoza muammo qilyapti. Ochilmay qolgan. Buni nimasi muammo axir? Bek GT jamoasi qulay narxlarda darvoza yasab beryapti. Chaqiring shu yigitlarni. Sizda raqami bormi? Bugunoq chaqiraman. Yozib oling. Instagramda ham sahifasi bor. Yasagan darvozalarini, rasmlarini, videolarigacha bor. Gaplashdim, bugunni o'zida kelib o'lchab yasab berishar ekan. Qo'shni, sizga rahmat. Darvoza yasatdim, endi mashina ham issiqda turmaydi, naves ham bor. Ichkarida kiraylik. Bek GT jamoasi yigitlari toza ishlar ekan, xizmat turlari ham ko'p ekan. Mana kachela yasatdim. O'zbekiston bo'yicha dastavkasi bor ekan.